Bichora, biz bugun yetib keldik. Bugun 23-avgust, hafta kuni yakshanba namoz ketdi, sizlarga bozor obzor qilib beramiz. Assalomu alaykum, necha pul bo'ldi bu? 700 tane qoling. Necha pul bo'ldi bu? Necha pul bo'ldi? Assalomu alaykum, necha pul bo'ldi aka bu? Necha pul? Barakasini bersa zo'r bo'pti. Hozir sizlar bilan Toros tepasiga borib ko'ramiz. Mana bugun ko'rishinglar mumkin, bozorda qo'y vash ko'p chiqqan, kevursanglar, o'zingizga mos qo'y topasizlar. Assalomu alaykum, aka, necha pulga bo'lyapti Toros? Necha puldan bo'lyapti kilosi? Odam 5 ming, qo'y 10 ming. Kilosiga mana 85 mingdan bo'layotgan ekan qo'ylar.